Yur, yur, ha, mana. Uydagi muammolarni ham senda gapi bor ekan, tushundingmi? Mana gapiring. Hormang, yaxshimisiz, kelin? Gap gapiryaptimi? Yo'q, ovqat yeyapti, ha? Olib bering deyotganingizda nimalarni va'da qiluvdingiz? Man duxovkada sizga somsalar pishirib beraman, pirojniylar pishirib beraman, napoleonlarni shu yerda pishiramiz, degmidingiz? Paketni ichiga solib, paket solib qo'ymaydi buni ichiga. Chilik bo'lib ketdi-yu odam. Unaqa qilmanglar-da. Bolalar kelib qo'lini tiqmasin deb, mashina otib yubormasin deb ushlab o'tiribman. Mashina o'rnatib qo'yinglar. Qilib qo'yamiz, qilib qo'yamiz. Keyinchi необычный nima idish ko'rsangiz, mani ichimga yig'urmang bo'ptimi? Menga qara, cho'nchagimdagi bitta problema bor-ku, katta, sen doim sazat qiladigan. O'shani ham gap bor ekan, yurgin. Mandan ham ko'proq yaxshi ko'rasan-u, mana gapi bor ekan, eshit. Eringiz mani boru eshikda ishlab topadi. Siz itda ishlab topaverasiz. Mani cho'nchagiga, kashloga, sumkaga solsa bo'ladi. Har xil joylarga tiqib yubormang, bo'ldi, nafas ololmay qolyapman. Bizlarni ham o'ylaysizmi? Zapal qilaymi hozir sizni? Mani kimlarga berib yuboraman, men bilan ketasanmi deganlaringiz, eting, eting. Yo'q. Yo, yo, yo. Ha, yo, yo. Keyin, siz hamchi hamma narsa do'rmang. Manti sheriklarimni qarindoshlaringiz kelsa berib yubormang. Ozgina rahmini keltirsa berib yuborasizmi? Ani ukangizni kreditini ham biz yopdik. Nima? Bu aytdimmi, ukalaring dang'illama uylar, qo'sha-qo'sha mashinalar. Men to'layapmanmi? Mana shuni aytyapman-da. Siz qanaqa qiynalib topasiz? Qara, nimaga mendan ko'proq seni yaxshi ko'radi ayollar? Kal bo'lsam ham rosa yaxshi ko'rishadi. O'pib qo'yishadi peshonamdan. Nima shunaqa? Bir kanziyonlik qilaverma, sanichi bo'lmasa ani zarqaynardek akalarga berib yuboraman, tushundingmi? Voy. Figiga pulga maydalab yuboraman. Charos. Qani? Sochiq olib kel, qo'lim yuvaman. Telefonni qayerga qo'ygan ekan? Nima qidiryapsan? Sen kimsan? Ering telefonimi? Senga savolda, kod nimaga qo'yiladi telefonga? Harakat qilma, menga tegurma deb. Babochonsan. Men faqat eringga ochilaman. Ertalab turib ko'zlarini ochishi bilan menga qaraydi. Biz har kuni billamiz. Qatta siz nima qilyapsiz deb so'rmagan asablarga tegib, sani deb meni otib yubordilar. SMS-ni MCSdan desa ishonaverasanmi? Menga qara, oxiri kelgan bitta SMS-ni o'qi, hech kimga aytmayman. Nima bo'larkan? Mayli. Jonim. Xiyonatchi. Ha, tinchlikmi? Boring yo'qoling, xiyonatchi. Voy, telefonda kod ochiq qolibdi-yu. Voy, yondiribsan-u. Sharosxon, to'xtang.